Barcha olamlarni yaratib, tarbiyat qilib turgan Robbimiz Alloh har bir narsani o'zining jufti bilan yaratdi. Shu jumladan inson zotini ham, odam bolalarini ham o'zining jufti bilan yaratdi. Va juft tanlashni esa o'zining niyatiga bog'liq qilib qo'ydi. Va o'zini xohishiga qo'ydi. Va so'roviga qo'ydi. So'rashiga qarab berishini Alloh taolo va'da qildi. Duo qilib so'ra dedi. Hattoki juftingda ham yaxshi juft berishligini duo qilib so'ra dedi. So'rovinga yarasha niyatingni beraman dedi. Kimdir niyat qiladi. Menga ota-onasi boy bo'lsin deydi. Meni ham boqsin deydi. Shunaqa erkaklar ham bor-da. Nomi erkak. Pasporti erkak degan joyga qo'l qo'yadi. O'zi esa jinsi boshqa narsa. Shunaqa erkaklar ham bor. Shunaqa erkaklar borki, Robbimiz Allohdan parvardigora oqila, mu'mina, muhsina, muslima qizlardan bergan deydi. Alloh shuni beradi. Erkaklar ham shu niyatda turgan paytda ayollar ham xuddi shunday niyat bildirishlik kerak. Robbim Alloh menga shunaqangi bir go'zal juft ato etkinki yaxshi mo'min bo'lsin, muslim bo'lsin, muhsin bo'lsin. Uyimga kelganda uyimni to'ldirib turadigan go'zal erkaklardan bo'lsin. Ilmli bo'lsin, mohiyatli bo'lsin, o'zingdan qo'rqadigan bo'lsin. Asosiysi shulardan bo'lsin. Alloh so'rovini beradi. Beradi inshaalloh. Shu bilan birgalikda ularni orasiga esa Alloh taolo so'rovlariga yarasha mehr muhabbatni ham solib qo'ydi. Mehr muhabbatni solib qo'yishligini Alloh Qur'onda aytdi. Nima dedi Alloh taolo Qur'onda? Assaiz billah Rum surasi 21 oyatida shunday marhamat qildi. Taskin topishingiz uchun sizlarga o'zingizdan juftlar yaratgani oralaringizga muhabbat va mehribonlik solib qo'ygani uning belgilaridandir. Bunda tafakkur qiladigan qavmlar uchun alomat bordir deyapti. Chunki Allohdan so'rab oldi juftini. Yaxshi juft berdi udi, Alloh taolo unga yaxshi juft ato etdi. So'rovini berdi, shuni ichida nikohiga yarasha Alloh unga muhabbat ham berdi. Mehri ham berdi. Muvatta va rahmanni go'zal qilib berdi. Uni juftini halolini go'zal qilib qo'ydi. Oilasiga Alloh taolo sakinat tushirib qo'ydi va bir-biridan sukunat topaydigan, bir-biridan maskan topaydigan, bir-biriga muhabbat topaydigan juftlardan qilib qo'ydi Alloh taolo. Buni Alloh o'zini Qur'onda marhamat qilyapti. Endi duch kelganga uylanib ketaverdigandan keyin shunaqa bo'lib qoladi. Allohdan so'ramay duch kelgan bir qizni oldi. Yoki bo'lmasa duch kelgan bir erkakka qizini berib yubordi. Nima bo'lyapti mana? Ertaga nima bo'lyapti? Ertaga 3 kunlik kelin qaytib kelib o'tiribdi. Allohdan so'ramagan. So'rovda ham adashgan. Faqat boy xonadonga tushsin, qizim yaxshi yashab ketsin, yaxshi yesin, yaxshi kiysin. Boy bo'lsin, boyda xonadon bo'lsin deydi. Alloh taolo boyda xonadon beryapti-da, tagini chirtib yoryapti. Chirib ketyapti tagi. Nimaga? So'rovda o'zi adashib turibdi-da. Erkaklar ham xuddi shunday. Boya aytib o'tganimdek, noto'g'ri joyga qo'l qo'yib qo'ygan erkaklar xuddi shunday ahvol. Yaxshi kelin kelsin, boy kelsin. Boyda qizini olayin deydi, puldor bo'lsin otasin deyapti-da, puldorni olib o'zi unga qul bo'lib qolyapti. Qancha qul erkaklar ko'p? Xotin quli deb bekorga aytmaydi-ku. Xotin quli ular. Boshqa narsa emas. Uni orqasidan shunaqa bo'lib qolyapti.
xotinini ishlatib qo'ygan va xotinini orqasidan pul topib, o'zi uyida oyog'ini ko'tarib, oyog'ini raketa qilib televizor tagida o'tirgan erkaklar molni tezagini yesin. Ular molni tezagini yesin. Oyog'ini raketa qilib, osmonga qilib o'tirib, xotinim qachon ovqat top kelar ekan, qachon pul top keladi degan erkaklar molni tezagini yesin. Yana bir marta takrorlab qo'yamiz. Haqiqi erkak uni zimmasida bo'ladi. Ayolini boqishlik. Kasal bo'lsa unga qarashlik. Har bir narsasini turib berishlik haqiqi erkakni zimmasida. Uni Alloh kerak bo'lsa fayzini ham beradi, barokasini ham beradi. Agar niyat qilib chiqib ko'chaga tirikchilik qilaman deb chiqsin, Alloh go'zallik qo'yadi hamma narsasini. Endi shunaqa erkaklar ham bor. Aka, xotiningizdan qo'rqasizmi desa, kuladi. Nima kulyapsiz? Ya, qanaqasi xotinimdan qo'rqaman deydi. A, nimaga kulyapsiz bo'lmasa desangiz, eng qizig'i u ham mendan qo'rqmaydi deydi. Ha, ikkalasi bir-biridan qo'rqmaydi dedi unaqa bo'lgandan keyin. Ayollar madrasalardan birlarida ustozlar kirib keldilar-da, shogirdlariga savol berdilar. Sizlarga bir savolim bor dedilar. Kim doskaga chiqadi? Shunda bitta shogirdlar qo'l ko'tardi. Chiqing dedilar. Chiqqanlardan keyin hammaga bu savol dedilar. Va jumladan sizga ham shu savol dedilar. 20 ta eng yaqin insoningizni doskaga yozing dedilar. Eng yaqin bo'lsin dedilar. Boyaga ayol yozib ketdi. Tog'am, amakim, okam, ukam, erim, farzandlarim, qarindoshlarim deb 20 ta inson doskaga yozib qo'ydilar. Yozib bo'lgandan keyin aytdilarki, endi dedilar, 4 tasini o'chiring dedilar. 4 tasini o'chirib tashladilar. Tashaganlardan keyin yana aytdilar, yana 4 tasini o'chiring dedilar. Yana 4 tasini o'chirdilar. O'chirib-o'chirib kelganlardan keyin 3 ta inson qoldi. Eng yaqinlari, otalari, farzandlari, erlari qoldi. Shogirdlarga savol berdilar. Endi kimni o'chirsin dedilar. Hamma har xil gap gapirdi. Kimdir erini o'chirsin dedi, kimdir farzandini o'chirsin dedi, kimdir ota-onasini o'chirsin dedi. Shunday yuzlandilar-da, o'zingizga savol, kimni o'chirasiz dedilar. Boyaga ayol yig'lab yubordi. Qattiq yig'ladi. Yig'lagandan keyin nimaga yig'layapsiz deganda ko'rsatdilar. Mana buni uchun dedilar, o'chirib ko'rsatdilar. Ota-onasini o'chirdilar. Hamma hayratda lolada. Keyin yana o'chiring dedilar. Yana o'sha joydagi shogirdlarda har xil savol bo'l, erini o'chirsin, farzandini o'chirsin, va hokazo. O'zlariga yuzlanganlarda o'zlar yanada qattiqroq bo'ldilar. Shunda nimaga yig'layapsiz deganlarda yana ko'rsatib berdilar. Mana meni uchun dedilar-da, farzandlarini o'chirdilar. Bitta erlari bilan qoldi. Shunda aytdilarki, nimaga siz ota-onangizni o'chirdingiz? Sizni dunyoga keltirib, sizni shu holatga olib kelgan. Sizni holatingizga javob qilgan, eriga berib uzatgan, o'zi yemay yedirib, o'zi kiyimay kiydirgan nima uchun ota-onangizni o'chirdingiz deganda aytdilarki, sababi xohlamayman, xohlamayman, ota-onamdan ajralaman dedilar. Mana hozir ham ajralib, erimni uyda o'tiribman dedilar. Bu hayot qonuni, Allohning taqdiri dedilar. Xohlamayman, yo'qmi shu narsa meni bo'ynimda bor. Ota-onamdan ajralishlik, dunyodan o'tishligi bor ularda. Meni yolg'iz qolishligim bor. Baribir shu erimga muhtoj bo'lib qolaman. Xohlamayman, yo'qmi shu. Shu erimni qo'lida qolaman. Shu holatim, shu holatim bo'laveradi. Erining roziligida jannat eshigi turibdi. Ya'ni qaysiki bir erni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisidan keltirdilar. Qaysiki bir er ayolidan rozi bo'lar ekan, o'sha ayoli jannatni xohlagan eshigidan kiradi dedilar.
xohlagan eshigidan kiradi. Mana shu ham sababdir dedilar. Men erimning roziligini topaman dedi. Buni tushundim. Nima uchun siz endi jigaringizni bir parchasi bo'lgan farzandingizdan o'chiryapsiz? Deganlar aytib berdilar. Qizimning ahvoli meni ahvolim. Ya'ni erini uyiga borsa xohlasa kela, xohlasa kelmaydi. Xohlasa kela, xohlasa kelmaydi. O'g'limga keladigan bo'lsa, ertaga uylantirib qo'yadigan bo'lsam, agar yaxshi kelin tushsa, baribir shu xotini bilan ichkariga kirib ketib qoladi. Men baribir yolg'iz qolib ketib qolaman. Yomon kelin tushib qolsa, xudo urdi dedilar. Mendan ham voz kechib qo'ya qoladi dedilar. Xudo bergan taqdirim bu erim meni umrimni oxirigacha birga yashaydigan bo'lsa, ikkalamiz barobar yashaydigan bo'lsak, umrimni oxirigacha men bilan kuni tun hamroh bo'ladi dedilar. Issig'imda, sovug'imda shu erim turib beradi dedilar. Allohdan so'rab olgan erim menga turib beradi dedilar. Ustoz aytdilar keyin, "Mana bu ayol to'g'ri javob qildi" dedilar. Mening haqiqiy savolimga to'g'ri javob qilgan ayol mana shu ayol. O'tiring, besh bahodir o'tirasizlar. Endi shu ma'ruzani eshitib turgan erkaklar, ma'ruzani ayollarga eshittirishdan oldin xotiningizga siz qo'yib bering. 20 ta odam tanlasin, kimni o'chirding? Sizni birinchi o'chiradi. Hozirgi paytda 65-70% ayol birinchi erini o'chiradi. Eng yaqin insonlar orasi qo'shmaydigan ayollarim bor. Dedi. Insonni orasida siz o'zingiz qidiring, topolmaysiz. Qani mendi? Siz yaqinmisiz deb qo'yadi. Shunaqa ayollar ham bor. Nimaga desin? Ayollarimiz dunyo paras ko'targanlayapti. Shuning uchun shunaqa ayollar ham bor, kerak biz erini qo'shmay ham qo'ya qoladi. Yana shunaqa ayollar birinchi o'chir degan paytingiz sizni o'chirib qo'ya qoladi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam nima dedilar? To'rtta narsasi uchun uylandi dedilar, to'g'rimi? Oxirgisini olgin. Dinda zo'r turadiganini, Xudodan qo'rqadiganini olgin dedi. Xudodan qo'rqadigan oling, sizni doskan tepasiga qo'yib qo'yadi. O'chirmaydi hech qachon. Siz yo'q paytingiz hamma narsangizni muhofaza qilib beradi. Boyagi gapim, so'zimda avvaldagi aytib o'tgan gapim, to'g'ri ayollar aytishi mumkin. Shunaqa erkaklar ham bor-ku. To'g'ri, shunaqa erkaklar ham bor. Latta bosh erkaklarim bor, latta chaynar erkaklarim bor. Ular zivochga chaynab yuribdi chunki. Ular zivochga chaynab yuribdi. Bor. Kiyim olib chiq desa, xotinini qo'shib olib chiqadi-ku. Shunaqa erkaklar ham bor. Mana shu ahvolga kelib qoldik. To'ylarimizdan va hokazo hamma narsamizdan shuning uchun ayollarimiz boshqaradigan bo'ldi. Alloh saqlasin. Alloh taolo hammalarimizga hidoyat bersin. Iymonlarimiz salomat, Alloh taolo taqvolarimizni ziyoda qilsin. Har bir insonni Alloh taolo o'zining uyiga erkakni rahbar qilsin. Har bir ayolni uyida o'sha eriga ham itoatgo'y va jannat kiradigan va uni vaziri bo'lishni Alloh nasib aylagan bo'lsin. Ikkalasi inshaalloh qo'sha qarisin, baxtli saodatli bo'lsin. Baxtli saodatli bo'lishlik uchun albatta Qur'onga, payg'ambarning hadisiga murojaat qilsin. Shundagina hamma o'zining o'rnini biladi inshaalloh. Biladi, rohat farog'atda yashaydi. Shariat chegarasi bo'lsa bo'ldi inshaalloh. Allohumma sollallohu